Assalomu alaykum hammaga. Bugun 21 may 2026-yil. Bu darsimiz 7-darsimiz. Mani ismim Shohjahon, familiyam Eshniyazov. Oxirgi 6-darsimiz 19-may bo'lgan edi. 2026-yil. Bugun 21 may 2026-yil 7-darsimiz. Xo'p, agar hammani esida bo'lsa, o'tgan darslarimizda bizda bor edi taxminiy eng yuqori talab 4972, taxminiy eng yuqori taklif 4427 va reaksiya oladigan narx, ya'ni talabgor ham, taklif ham rozi bo'lib beradigan narx 4699 19. Verguldagi narx har xil, verguldan keyingi ikkita narx o'zgarishi mumkin, u birikka anaqa sent погода bermaydi. Xo'p, ko'rib turganimizdek, yuqori taklif narxiga qarab kelyapti bozor. Harakat qilgan, 1, 2, 3, 4, 5, 5 marta harakat qilibdi. 53 dan yana qaytgan. Endi biz hozir 7-darsda nimani o'tamiz? E'tibor qilinglar. Agar bilsanglar, hamma darsda mana shu 14-maydan 30-maygacha hisob-kitobimiz bor edi. O'sha hisob-kitobni o'chirmayman, agar sezgan bo'lsanglar. И yuqori taklifi ham turibdi, yuqori talabi ham turibdi, reaksiya oladigan narx ham turibdi. Qolgan любой narsani o'chirsam ham, mana shuni o'chirmayman. И mana bu vertikal liniya qo'yib qo'yganman, sizlarga ko'rinish uchun bu. Va bu mana 30-maygacha. Alhamdulillah. Xo'p, o'zi H4, H4 da ko'rsatib bera qolay mana. 30-may, 14-may. Xo'p, bu qiymatlar sizlarga ko'rinish uchun narxda belgilangan. Shuni unutib qo'ymanglar, iltimos. Xo'p, endi davom etamiz. Xohlanglar H1 ga, xohlanglar M30 ga. Endi M30 sizlarga более manimcha удобный deb o'ylayman yoki H1mi? Ну, может, H1. Давайте H1. Xo'p, endi qaranglar. Bizga nima kerak bo'ladi bu yerda? Hozir bugun, mana bugungi sana 21 may soat 12:00 OTC +0 bo'yicha. 12:44 bo'lyapti endi hozir anaqa qo'yganimda 12:00 21 may. Xo'p. 9-10 kundan keyin anaqamiz tugaydi, analizimiz tugaydi. Biz boshqa analizga o'tamiz. Ya'ni дальше analiz qilib qo'yamiz 14-15 kunlik. Xo'p, endi nima sababdan bizda 4699 va 4427 qoldi, qaranglar. 99 ayiraman. Verguldan keyin sonni yozmayapman, sezgan bo'lsanglar, o'shaning uchun 1 dollar, 2 dollar разница bo'lishi mumkin. Buni ham tushuntirib ketaman hozir. 4427. 272 dollar bo'lyapti. Reaksiya bilan, reaksiya oladigan narximiz bilan eng yuqori taklif oralig'idagi narx anaqasi 272 dollar bo'lyapti. Endi hop, 272 dollar bo'layotgan bo'lsa, bu bizga nima beradi, qaranglar. Buni biz bo'lamiz 9 kunga. 9 ga bo'lamiz. 30 dollar 22 sent chiqayapti. 30 dollar 22 sent chiqyapti. Endi 30 dollar 22 sentni siz o'ylashingiz mumkin, biz mana reaksiya bilan yuqori taklif oralig'idagi narxga qiymatlarni belgilaymiz deb, yo'q, unaqa qilmaymiz. Bu yerda endi qanaqa ishlatiladi bu narsa, e'tibor qilinglar. 4972 15 ayirama 30 22 4941 4941. Ana endi 41. 42 41. X. Qaranglar, endi bu chiqqan narxdan, uzr, 4941 93 dan ayiraman yana 30 22 ni. 4911 71 chiqdi. 4911 71. 11:20, 410ga qo'yilib qoldi, 11. Verguldan keyingi soni endi плюс-минус o'zgarish bo'lishi mumkin. To'g'ri tushunamiz. Hop, endi 1911dan, hop, 4911, 4911:71dan ayiramiz 30:22ni. 4881. 4881. 3x foizli ko'rinarli bo'lsin deb. 4881. Endi 4881dan ayiramiz 30:22ni. 4850. 4850. 4850. Endi 4850:78dan ayiramiz 30:22ni. $30.22. 4820. 4820. 4820. Hop, 4820:56dan ayiraman 30:22ni. 4790. 34. 4790. 4790. Endi 4790dan 34dan ayiramiz $30.22. $30.22. 4760. 4760. 4760. Sezgan bo'lsanglar, hamma chiqayotgan narxda $30.20ga ayirib chiqyapman. 4760:22dan ayiramiz $30.22. 4730. 4730. Hop, shu bilan bu oxirgisi bo'ldi. Ayirganimiz bo'ldi. 4029dan 4000, uzr, 4000 qo'yish kerak ekan. 4730dan 30 ayirmaymiz. Chunki sababi nimaga? Reaksiya oladigan narximizga yaqin keldik. 30 ayirsak 4700 chiqadi. Reaksiya oladigan narximiz o'zi 4699 bo'lib turibdi. Ya'ni talab bilan taklif rozi bo'lgan narx shu bo'lib turibdi hozircha. Endi xo'p, biz endi nimani hisoblaymiz? Qaranglar. Hammani esida boshida hisoblaganimiz, qaranglar, 4619dan reaksiya oladigan narxdan eng yuqori taklifni ayirdik va chiqqan sonni bugun 21-may bo'lgani uchun 9 kunga bo'ldik. 9 kunga bo'lganimizda $30.22 chiqdi. $30.22 biz eng yuqori talabdan reaksiya oladigan narxgacha ayirib keldik. Endi e'tibor qilinglar. 4792:15 ayiraman 4699 teng 93:15. Endi 93:15da bo'laman 9ga. $10.35 chiqyapti. $10.35 chiqyapti. Yuqori talabimiz bilan reaksiya oladigan narximiz o'rtasidagi qiymat. Endi biz boya yuqori talabdan ayirib kelgan edik reaksiya oladigan narxgacha. Endi $10.35ni biz endi yuqori taklifga qo'shib boramiz reaksiya oladigan narximizga. Bu qanday bo'ladi? 4427 qo'shaman $10.22. 4437:22. 4437:22. 4437. Endi shundoq man M30ga qo'ya qolayda, sizlarga удобный roq ko'rinadi, и man o'zimga. 4437,22. Hop, X qildim. 4437 ga 22 ga qo'shaman 10 dollaru 10 dollaru 22 sentdan. 4447 44. 47. Hop, bu yerda 10 22 ni shundoq qo'shib ketsak ham bo'ladi. Misol 47 ga 4447 yu 4447 yu 44 ga qo'shaman 10 dollaru 22 sentdan. Teng 4457. 57 66. 4457 66. Xo'p, avtomatik kalkulyatorsiz ham 10 dollar 22 sent qo'yib ketsak bo'ladi. Где-то. Uni ham hisoblab ketaveraylik. Soniy bo'lsin. 4457 66 ga qo'shamiz 10 dollar 22 sentdan. 4467 88 chiqyapti. 4467 88. 4467 88 ga qo'shaman 10 dollar 22 sentdan. 4478 1 chiqdi. 4478 1 chiqdi. 78 1. Endi davom etamiz. 4478 1 ga qo'shamiz 10 dollar 22 sentni. 4488 32. 4488 32. 88 qani endi. 4488 32 ga qo'shamiz 10 dollar 22 sent. 4498 54. 4498 54. 4498 54. 4498 54 bo'lyapti. 4498 54 ga qo'shaman 10 dollar 22 sentni. 4576 bo'ladi. 4576. Hop, 4508 ga 4576 ga qo'shaman 10 dollar 22 sent. Uzr. 10 dollar 22 sent. 4518 98 bo'ladi. 4518 98. 4518 18. Hop. 4518 98 ga qo'shamiz 10 dollar 22 sentni. 4529 2. 4529 qani 29 29. Man любой rangni belgilab ketyapman, чтобы sizlarga mana bu qiymati ko'rinsin deb turibman. Bu narxi bu emas, mana bu narxi ko'rinsin. Endi hamma grafikka qaraydi bizda. Xo'p, 4529. To'qqizu ga qo'shamiz 10 dollaru 22 sentni. 4539, 42, 4539, 4539. 4539ga, 4539u 46ga, 42ga, uzr, qo'shamiz 10 dollaru 22 sentni, teng 4549u 64. Ana endi 49. Xo'p, endi 4549u 64ga qo'shaman 10 dollaru 22 sentni. 4559u 86. 4559u 86ga qo'shaman 10 dollar 22. 4570 08, 4570, 70 08. Xo'p, endi 4570ga 08ga qo'shaman 10 dollaru 22 sentni. 4580 30 sent, 4580 30, 4580 80. Endi 4583da, hop, bunga qo'shamiz 4583ga qo'shamiz 10 dollaru 22 sentni. 4590 52, 1590 52. 4590 52ga, 4590 52ga qo'shamiz 10 dollaru 22 sentni. Qo'shganimizda 4600 chiqdi. 4674, 4600. Faqat yashil bo'lib qoldi, qarasam, ko'z olib qolmasin, ko'k ham qiling. 4600, yo'q, to'xtanglar, ko'k chalkashib ketar ekan bu. Yashil bo'lsa. 4600 midi? 4600 ketib. 4600, 4600, hop, 4600ga, 4674ga qo'shamiz 10 dollaru 22 sentni. 4610, 4610. 4610ga, 4610 96ga qo'shaman 10 dollaru 22 sentni. 4621 18, 4621 18. 4621 18ga qo'shaman 10 dollaru 22 sentni. 4631 4. 4631 4ga qo'shaman 10 u 22ni. 4641 62. 4641 62. Qo'yib 41 qo'sh. 4641 62ga qo'shamiz 10 dollar 22 sentni. 4651 84. 4651 84. Belgili sal mana bu yerda belgilayotgan narxda o'zgarish bo'lishi mumkin, mana bu yerda o'zgartirmaysiz. 4651 84ga qo'shamiz 10 dollar 22 sentni. 4662 06. 4662 06. Yashil. 4662 06ga 06ga qo'shamiz 10 dollar 22 sentni. 4672 28. 4672 28. Mana 72. 72. Xo'p, endi 4672 28ga qo'shaman 10 dollar 22 sentni. 4682 5. 682 5. Xo'p, oralig'ida qoldirdim man. 10 dollar, chunki qiladigan bo'lsam hozir, nima deydi, reaksiya oladigan narxga почти kelib qoldik. Xudoga shukur, hisob kitob tugadi, man tugamaydi deb o'yladim. Xo'p, erinmasdan hisoblab chiqdim. Ketayotgan vaqtinglarga rozi bo'lasizlar. Endi tasvirga o'tkazamiz. Bu nimaga bunaqa hisoblandi deyishinglar mumkin. Nima sababdan bunaqa hisoblandi? Esinglarda bo'lsa, davomi degan edim. Bizda hamma dars bir-biriga bog'langan, bir-birining davomi, bir-birini to'ldirib ketadi. Qaranglar, bu nimaga bunaqa hisoblanyapti, e'tibor qilinglar. M15. Bu narsani biz 14-may kuni qilsak ham bo'lardi. Lekin nimaga 14-may kuni qilmadik biz buni? 14-may kuni qilganimizda, mana shu hamma hisob kitob qilib bo'lganimizda orasidagi разница bilan bizda aniq bo'lardi. Nima deydi? Talabimiz ham, taklifimiz ham. Talabimiz ham, taklifimiz ham aniq bo'lardi. Ya'ni nimasi aniq bo'lardi talab bilan taklif? Agar kim biladi, kim bilmaydi, aniq bilasizlarmi? Ko'pchilik zona deydi, boshqa deydi, qashqa deydi. Narxlarni bo'lib chiqadi-ku, mana shunaqa grafikda boshqa qilib. Aslida endi bu mani tushuncham. Narxlar o'zidan o'zi paydo bo'lmaydi bizani bozor. Hozir sezgan bo'lsanglar, agar sezgan bo'lsanglar, mana hamma hisob kitob sekinlashtirib ko'rsanglar bo'ladi. Hamma hisob kitobni sekinlashtirib, muammosiz ko'rsanglar bo'ladi o'zinglar. Videoda ham, boshqa anaqada ham. Xo'p, biz birinchi, agar sezgan bo'lsanglar, taklif bilan reaksiya orasidagi narxni topib oldikda, uni ayirib chiqdik yuqori talabdan. Yuqori talab bilan reaksiya orasidagi narxni qo'shdikda biz, ayirdikda, uni sonni biz qo'shib chiqdik yuqori taklifga. Ko'zgusimon, ya'ni nima deydi, зеркальный отражение deymizmi, обратное отражение deymizmi, shunaqa bo'ladi. Bu yerda nimani ko'rishimiz mumkin biz? Bu yerda mana misol uchun. Bu yerda sizlarga faqat narx kerak bo'ladi. Narx kerak bo'ladi. Ключевой narxlar borda, ключевой narxlar bor. Ключевой narx bizga $10.22 bo'lib berdi reaksiya, o'sha reaksiya narxidan keyin. Sell uchun. Agar e'tibor qilgan bo'lsanglar. Buy uchun boshqacha chiqdi, mana bu yerda hisobladik. $30, $30 chiqdi. Почти $30 qanchayam chiqdi. Endi bu bizga nima qilib beradi? Shuncha o'tirib hozir erinmasdan hisoblab chiqdim. Sizlar ham erinmasdan hisoblaysizlar degan umiddaman. Bu bizga nima qilib beradi? Bu bizga qiymatni beradi. Bizga mana bu narxlar kerak. Bizga mana bu свеча si aslida kerak emas. Но sizlarga tushunarli bo'lsin deb majburman liniya qo'yib beryapman. Ya'ni biz bu yerda nimani aniqlashligimiz mumkin? E'tibor qilinglar. Man yashil qilganim bu degani buy degani emas yoki sell degani emas. Man просто sizlarga ko'rinarli bo'lsin deb qo'ydim. Endi ko'pchilik entry boshqa anaqa hamma narxlardan so'rashib. Qaranglar, nom bilan o'zi aytib turibman. Yuqori talab, yuqori taklif. Nom bilan aytib turibman. Taxminiy eng yuqori talab, taxminiy eng yuqori taklif, reaksiya oladigan narx. Reaksiya oladigan narxdan mana reaksiya oladigan narxni 99 belgilaganmiz biz 14-may kuni, esinglarda bo'lsa. Xo'p, bozor tushyapti, ya'ni qiymat arzonlashyapti. Qiymat arzonlashgan sari ham bizda $10.22 deb belgilanyapti. Har $10.22 dan sekin-sekin, sekin-sekin qiymat arzonlashib, oxiriga kelganda, misol uchun 4454da, 4454 anaqasida, nima deydi, qiymatda qiymat yana o'zini bozor tiklab, hozir yana bir ko'tarilib, qiymat oshib yana tushmoqda. Xo'p, bu tepaga ham yurishi mumkin edi, narx balandroq ham bo'lishi mumkin edi. Undan keyin tushishi ham mumkin edi. Endi bularni qanday ishlatasizlar? Eng global muammo, global savol hammaga ko'pchilik. Lekin juda ko'pchilik ishlatyapti. Omadinglarni bersin, faqat iltimos demoda ishlatinglar, realda emas. Birinchi o'zinglarga moslab o'rganib olinglar. Qaranglar, hamma hisob kitobimizga sezgan bo'lsanglar, fakt, mantiq borda. Yuqori taklif ichidan siz buy qidirasiz. Yuqori talab ichidan siz sell qidirasiz doim. Bu shunaqa. Обратный сторона sini qidirasiz doim. Xo'p, to'g'ri. Yuqori taklifimizdan ham qiymat o'tib ketishi mumkin. Xo'p, unda nima qilamiz? Taxminiy yuqori taklifdan o'tib ketadigan bo'lsa, hisob kitobimizni boshqatdan qilamiz. O'shanda boshqatdan yuqori talabimiz chiqadi, yuqori taklifimiz chiqadi. Agar buziladigan bo'lsa hisob kitobimiz.